Assalomu alaykum, kanalimning aziz obunachilari, sobizga jinyor kapsula. Bugun sizlar bilan juda ham mazali va og'izda erib ketadigan kulukvali keks tayyorlaymiz. Kulukvani o'rniga har xil mevalar solsangiz ham bo'ladi. Endi esa tayyorlashni boshlaymiz. Bizga kerakli masalliqlar. Sariyog'imiz uy haroratida bo'lish kerak, 150 gram kerak bo'ladi va 150 gramda shakar solib olamiz. Maxsus tayoqchamiz orqali aralashtirib olamiz. Aralashtirganimizda sariyog' va shakarimiz oppoq holatga keladi. Shunda tayyor bo'lgan bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng bizga bir osh qoshiqda limon sadrasi kerak bo'ladi. Shuni sariyog' shakarimizdan ustiga solib olamiz. Mana. Tabga ko'ra ozgincha tuz va 2 dona tuxum. Endi shundan solganimizdan so'ng yaxshilab aralashtirib yuboramiz. To' tuxum va sariyolari aralashib ketgunigacha. Hozir ko'rsataman, sizlarga qanaqa holat kelgan bo'lsa tayyor bo'ladi. Shunaqa holatga kelgandan so'ng endi biz bir osh qoshiqda rajlikitil solamiz va yana bitta aralashtirib yuboramiz. Oxirsida esa 200 gramda elangan un kerak bo'ladi. Shuni solib olamiz. Va yaxshilab aralashtiramiz va shu massamiz quyuq holatga keladi. Aralashtirib ham oldik, mana shuna holatga kelgandan so'ng xohlagan mevalarimizdan solsak bo'ladi. Meva solishimizdan oldin mevamizni ozgina unga yoki da kraxmalga botirib olishimiz kerak. Betimanda yarim piyolada glukva, shunga bir osh qoshiqda kraxmal solib yaxshilab aralashtirib yuborganman. Aytib o'tganimdek, kulukvani o'rniga olma, qulupnay, malina va uyda nima mevamiz bo'lsa, shuni solamiz. Endi esa yaxshilab aralashtirib yuborib, qolipimizga sariyog' surib, shu qolipimizga solib olamiz va ustini tekislab, qizib turgan duxovkada 170 Celsius, ya'ni 335 Fahrenheitda 45 daqiqa pishirib olamiz. Toki qismimiz chiroyli bo'lib, ustilari qizarib, pishib chiqqunigacha mana pishdi. Endi qolipimizdan sekin chiqazib olamiz. Tayyor. Juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq va mayin bo'lib pishib chiqqan bu keksimiz. Endi ustini xohishga qarab bezatib olamiz. Men shakar upasidan foydalanganman. Shuni ustiga bir xilda qilib sep chiqib oldim. Hozir ichlarini ham kesib ko'rsataman sizlarga, qanaqa chiqqanini ko'rishingiz mumkin. Hozir kulukvalarni chetga olib qo'yib turamiz. Endi kesilgan bo'ladi. Albatta, sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Mazasi haqiqatan mayin, yumshoq va to'kilib turadigan xamir bo'lib chiqadi. Ichlari ham bir xilda va bir chiroyli bo'lib pishib chiqqan, berch ham bo'lib qolmagan. Mana ko'rib turganingizdek, hozir mazasini ham ko'rib ko'ramiz. Lekin uyga hidlar zo'r bo'lib chiqyapti. Yoqimli ishtaha. Agarda videom sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni. Savollaringiz bo'lsa, izoh joyiga yozib qoldirsangiz, tez orada javob berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha rahmat, sog' bo'linglar.